eritmalar ellik oltinchi test o'zbekcha to'plamda ellik beshinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi magniy digidrofasfatning ikki yuz o'n sakkiz gramm o'ttiz foizli eritmasiga necha gramm gram yigirma foizli natriy gidroksid eritmasi qo'shilganda magniy ionlarining barchasi magniy fosfat ko'rinishida cho'kmaga tushadi ho'p demak reaksiya tenglamasini yozamiz magniy gidrofosfat qo'shamiz natriy gidroksidini reaksiya natijasida hosil bo'ladi demak natriy fosfat va magniy fosfat mana shunaqa reaksiya bo'lishi kerak magniy ionlarning barchasi magniy fosfat ko'rinishiga o'tadi degani reaksiya mana shu ko'rinishda sodir bo'lishi kerak degan endi bu yerda reaksiyani agar tenglashtiradigan bo'lsak uchta magniy bo'lishi uchun bu yerga uch qo'yaman fosfat oltita bo'lishi uchun oltita bo'lishi uchun bu yerda ikkita bo'lsa bu yoqqa to'rt qo'yishim kerak va o'z o'zidan natriy gidrokini yo'niga o'n ikki qo'yishga to'g'ri keladi va suv ham hosil bo'lishi kerak reaksiya natijasida suv hosil bo'lishi kerak suv o'n ikki mol, mol hosil bo'lishi kerak demak bizga berilgan reaksiyada ikki yuz o'n sakkiz gramm o'ttiz foizli eritma berilgan va yigirma natriy nah natriyd natriy gidroksid eritmasidan necha gramm qo'shish kerakligi so'ralyapti birinchi bo'lib ishni boshlaymiz 218 yuz o'n gramni yuz deb 30% ni topishdan oltmish beshu to'rt gramm chiqadi demak oltmish beshu to'rt grammni massasini ham demak hisoblaymiz molini ham hisoblaymiz bir molni massasi ikki yuz o'n sakkiz gramm ekan magniy digidrofosfatni bundan 0,3 mol chiqadi 0.3 uch moliga demak 3 moliga mol 12 mol ishtirok etsa reaksiyada 0.3 uch moliga biru ikki mol reaksiyada ishtirok etadi natriy gidroksid endi 1.2 mol natriy gidroksidni massasini hisoblaymiz 40 ga ko'paytiradigan bo'lsam agar 48 sakkiz chiqadi 48 sakkiz 20, -20 foiz bo'lsa 100 foizini demak massasini hisoblaymiz bundan 1, 100 yuzi 240 yuz chiqadi